Hamma hammaga assalomu alaykum, millionerlarim, nima gap? Tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Bo'ptimi ishlar? Birdaniga katta uraylik, chiqani nima bo'lsa bo'ldi, onasini emsin, shop-shop bobolarim buyog'i mana. O'xshab berdi-yu, сука. Akalarim, 53 million to'xtagandik o'tgan safar. Mana shu joydan davom ettirib ketamiz. Games video qo'ymay qo'ydim. Bugun qo'yaman mana, onasini emsin, блядь. Berib yubor endi, сука. Akalar, stream чётко bo'lyapti. Streamga ham o'tib qo'yinglar. Har kuni kanalimizda stream kanalimiz bor. Telegram kanaliga o'tib olsanglar, Janob 23 ta поиск ga olsanglar chiqib keladi. 5 koeffitsiyentda buynamiga berib yuborasan, блядь, сука, maytda berib yuborgani qaranglar. Ey. Ko'tarmayman, 1,5 milliondan bosib olmayman, блядь. Mana qaranglar, 59 million. Сука, блядь. Так. Oy oy oy. Нормальный, блядь. Фиолет qo'sh, qo'shdi. Ko'k. Ko'k yokida yashil. Yomon emas. Mayli, ну ладно. Oppa-na, yaxshi bir bor уже. Bo'q rang o'xsha, bo'q rang. Бля, buzilib ketdi-da, сука, buzilib ketadi-da, бля. Voy, сука, ёбана в рот. Mana uni qaranglar, akalar, бля, пиздец berib yubordi, boru. Bo'ldi, всё. Bo'ldi, всё, keragi yo'q. Boshqa keragi yo'q. Всё, oshcha ламайся qilmaymiz. Akalarim, bugunga yetadi. 53 million bilan kirganmiz, 66 million нормальный прибыль bo'ldi bugun. Akalarim, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Janob 23 har doimgidek aloqada, jigarlarim. Gaplashamiz.